O'zbekistonda ilk marotaba reyting tizimi orqali teleauditoriyani aniqlash shakllandi. Bu Milliy media kengashi taqdimoti poytaxtimiz Toshkent shahrida bo'lib o'tdi. Yangi media kengash tender uyushtirib, telemetriya sohasida faoliyat yuritib kelayotgan xalqaro kompaniyalarni taklif qildi. Ushbu tanlovning g'olibi Kenter TNS kompaniyasi deb topilib, endilikda dunyodagi barcha bozor rahbarlarining biriga aylandi. Teleauditoriyani aniqlash tizimi barcha davlatlarda o'zgacha qiziqish uyg'otishi tabiiy. Chunki televideniya va xususiy televizion kanallarni qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish uchun ajratilgan davlat mablag'lari samaradorligini baholash imkonini beradi. Bu esa o'z navbatida tomoshabinlarning talab va ehtiyojlari, qiziqishlari, ularning xohishlariga qarab ish olib borishiga zamin yaratadi. Xalqaro amaliyot shuni ko'rsatadiki, zamonaviy telemetriya tizimli bozorda ishlab chiqarilmaydi, balki xalqaro bozordagi standartlar haqida ma'lumot beradi. Shuningdek, mustaqil teleauditoriyani aniqlash tizimlarini joriy qilgan holda xalqaro bozorlar bilan hamkorlik qilish ko'zda tutilgan. Shu munosabat bilan Milliy media kengashining asosiy maqsadlaridan biri teleauditoriyani aniqlash tizimi orqali shaffof nazorat mexanizmini shakllantirishga ko'maklashishdan iborat. Bizning asosiy maqsadimiz O'zbekiston tele bozorini qayta islohot qilish jarayonida uni yangi mexanizmlar bilan reytingini baholash usullarini joriy qilishdir. Buning uchun biz jamoatchilik asosida maxsus tuzilgan assotsiatsiya, bu assotsiatsiyaga ham davlat teleradio kanallari, ham nodavlat teleradio kanallari kirgan bo'lib, ushbu assotsiatsiya tomonidan O'zbekistonda o'tkaziladigan reyting o'lchovlarini bir tizimli, bir maromda o'tkazishi vazifalari yuklangan. Biz bugungi kunda nafaqat bugungi media kengashda ish faoliyati va uni prezentatsiyasini o'tkazdik, balki bugun biz o'zimizga hamkor qilib TNS Kantar korxonasini hamroh qilib tanlab oldik. Ushbu korxona tomonidan bir qancha xorijiy mamlakatlarda, 40dan ziyod mamlakatlarda o'z faoliyatini yurib kelayotgan mashhur kompaniya o'zlarini maxsus texnologiyalar bo'yicha ko'rsatuvlarni, reytinglarni aniqlash tizimida O'zbekistonga joriy qiladi. Milliy media kengashi nodavlat tijorat tashkilot shaklida professional sanoat birlashmasidir. Bu yetakchi televideniya va radio, kabel va raqamli eshittirish kompaniyalari, reklama agentliklari tomonidan tashkil etilgan. Taqdimotda O'zbekistonda media bozorini oshirish, qaytadan rivojlantirish, aholi va bozor kanallari manfaatlarini birlashtirish ta'kidlandi. Milliy media kengashi turli xil ijtimoiy ahamiyatga ega vazifalarni o'z ichiga oladi. Jumladan, bozor va reklama manfaatlarini himoya qilish, qiziqib tomosha qilinayotgan kanallarni yanada mustahkamlash, qonun doirasida rivojlantirish, ijtimoiy hamkorlik loyihalarida ishtirok etish, xodimlarning mahoratini yuqori darajada oshirishga qaratilganligi quvonarli holatdir.